Assalomu alaykum. Anargul opa, yaxshimisiz? Sog'misiz? Sana Xitoydan natural kalamiz kirdi. Qani, qani, qani. 55 ming so'mliklar 30 ming so'mdan. 30 ming so'mdan. 30dan 18 xil rangi bor ine. Elimdagi цвет ham bor. 18 xil rangi bor. Qarang. Endi siz nima mundirib? Elimdagi цвет ham bor ine. Qani. Ana qo'shoy narsalar. Ina, hurmatli obunachilar. 450 ming. Lekin haqiqatdan ham zo'r kelishga. Xilos necha so'm o'zi bozorda shular? Bular 450 dan sotiladi. Lekin sizda, xudo xolasa, Xudo xolasa, bizlarda 100 mingga tushadi. 100 mingga tushadi endi. Ha, bangina ish qilisi bilan. Obunachilar, ya'ni Anargul opamda 16 xil tovaring rangi kelgan. Hozir buni deb aytiladi buni? Naturalga. Naturalga deb aytiladi buni, qarang, yana. Natural kala hamma 55. Hava. 35 ming so'm, цвет larına qarang buni. Qani? 18 xil rangi bor ine. Bular o'zim Xitoydan o'g'anlarimda. Ava, to'g'ri, Xitoydan kelgan bu. Bu Xitoydan kelganlari. O'zi bilasizlar, Anargul opam yaqinda Xitoyga ketadi. O'zim Xitoyda keldilar, to'g'ri. 30 mingga tashadi. Ana. Цвет larına qarang buni, ine. Elimdagi цвет lar 18 xil rangi bor. Ana. Ina, qarang. Ina, bu dimam ochiq narsa ekan bu. Qizg'isha, qizg'isha ekan bitta. Ana bu розовый цвет ekan. Ana, скидка bo'lgana ko'ra ishini bo'lsa bo'ladi, ine. Ishini bo'lsa bo'ladi. Ha, ine. O'zi- Yori pulida, qizlar. 30 mingga tashadik natural kalari. Ine. 30 mingga qo'ydilar. Original qilib. Цвет lar, чист original. Чист originali, qarang. Ine, чист Ine. originali. Ine. Natural kani чист originali, qizlar, ine. Ina, bunachalar, 30 qarang. ming so'mdan. 30 ming so'mdan qo'yib berdilar buni, xudo xolasa. Цвет larına qarang, qizlar, ine. Ha, цвет lari bor qo'shroy. Ine, bu цвет ham bor. Mana qarang, o'zi haqiqiy trend цвет lar ekkasiz. Hamma цвет lar ekkayapman, ine. Shundanmi? Ichidan bari beringlar, o'sa beringlar, kelinglar. Ikkilar. Yana qaranglar. Ana цвет. Necha metr olasiz bundan? 2 metr oladilar. Bir kun ikkisidan tushadi bundan shunda. Bo'ldi, ina, tushadi ekan. Yana necha buni? Yeni 160. Yana 160. Obunachilar, klientlarni ko'rib turibsizlar, to'la mana klientlarni qaranglar. Dahshat. Endi Anargul opa, 18 xil цвет i bor, 16 xil цвет i dedik. 16 xil rangi bor. Endi sizdan yana anavi gazi ya gamash keldi-ku. Ha, lan. Shularni ham bir ko'ramiz hozir. Yuring, gamashlarim ko'rsatamiz. Endi men yandan boraymi, bu yandan boraymi? Qani? Yine klientlar, qaranglar obunachilar. Qarang. Yine obunachilar, toza toza. Xolasa, yine qishi bilan hammani gamash bilan ta'minlaymiz yine. Qani, Ichine qani? qarang bo'ladi, yine qarang. İçleri dublonka yine kalın yine ko'chakdin. Hava. Eneng. İçinden колготка giyizib, üstünden gamash kiymizlar bolalara bir o'zimda yuboradi yine maktabga. Ham oyoq цвет ini. Katta размер lar ham bor. Qani? Ana размер lari. Yine klientlarimiz solib полный. Ana. Hava. Ana, katta размер lar ham bor. Bellari пояс li yine original narsalar. Energiya opa, endi ya оптом chi do'konchalar ishlashamiz desa, ular ham 10 so'm telefon urasizlarmi? Уже berib turibmiz 33 ming so'mdan xaltaga uydan berib turibmiz hammasini. 33 ming so'mdan. 33 dan xaltaga yine. Bo'ldi. Qani, qani? Aytib beraylik. Mana bu колготка larimiz yine Xitoy. Hava. Ana. Bular ham yeminli bo'lib oyoq setib chiqadi yine. Qani, qani? Iya vaqtida. O, Ana. dahshat. Keyin yana bir yangi ketganmiz. Hava. Kichkinalar ham o'ylaganman. 5 4 sinflarga колготка lar topilmaydi deydi oyoq цвет. Hava. Yana bular ham oyoq цвет da gap turibdi yine. Endi buni ishlarini qarang, chiqaradi. Ma qarang, necha размер tanlamaydi bu yerda? Yo'q. Hamma размер i bor. Ana. Hava. 7 yoshdan 70 yoshgacha. Yine hurmatli obunachilar, assortimentga qarang, bu assortiment. Haqiqiy assortimentimiz assortimentina. Qara desalar, qara колготка lari, gamashlari bor yine. Yine qarang. Hammasi. Mana endi qarang, qarang, qalinligini ko'razamiz. Qarang, haqiqatdan ham qalinligi dim qalin. Ichi дублёнка aytganlar edi. Yine дублёнка, yine qarang. Yine дублёнка ko'rib tursinlar. Полный kelib olib turibdi yine klientlari ko'rib tursinlar. Assortiment dim ko'p. 35 ming so'mdan narxini qo'yib berdilar, 35 ming so'mdan. Ana bular qarang, yozuvlarni ko'rsatib bermay, чисто original Pekin bular yine, ko'rdingizmi? Ana bellarini qarang bularning yine. Original narsalar yine, ichlari qalin пояс li yine bellari. Ana. Ish qilib konkretidan, ha? Ha. Eng zo'ri. Катушка ustlari potoza chimiydigan. 5-6 yil kiyadigan. Натуралка larga qarang, o'chirtaman. Натуралка. Naturga qaranglar. Obunachilar, haqiqatdan ham учет bo'lsa, учет ishlar. Kelaverasizlar. Anargul opamizda. Sexchilarimiz ham yana hamma цвет idan oldi yine. Sexchilarimiz ham yana. Yine. Hamma цвет idan. 16 xil цвет i bor, xudo xolasa. 16 xil цвет i bor yine. Endi obunachilar, bizlarning adresimiz Hazaras toza bozor darvozasi. Shuni tengda bilasizlar, Anargul opam постоянно aytaman. Yan tarafimiz Toshkentga, Toshkentdan kelaverishda toza bozor darvozasini tengga kelib, o'ng qo'lda Anargul opam. Anargul opa, nomerlar ayting asa bir. 99dan 250 36 66. Asa savdongizni bersin, sog' bo'ling asa. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, like bosarasizlar, klientlarga ko'rib tursinlar. Klientlar juda ko'p. Молодец.